Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan erkak baxti guli haqida gaplashamiz, ya'ni antirum haqida. Gulimizni bir necha kun oldin ikkiga bo'lib ekkan edim. O'zi bu gullarimiz bitta gul, bitta tuvakda turgan edi va men bularni ajratib, ko'paytirishga qaror qilgan edim. Bu gulini xo'jayinimga sovg'a qilib, ishxonasiga berib yuborish uchun alohida ikki bo'lgan edim. Uchta guli ochilib turgandi va bu gulini ochganiga ancha bo'ldi, 4-5 oy bo'lib qoldi. Shuning uchun bu guli eskirib qoldi uje. Buni kesib tashlasak ham bo'ladi. Bu yoqdan barglar chiqishda davom etyapti. Bu degani gulimiz o'zini yaxshi tutib oldi degani. Gulimizni eskirganini kesib tashlaymiz. Kuchi behudaga sarflanmasligi uchun mana shunday qilib kesib olamiz. Ozgina uzunlikda cho'p qoldirganligimning sababi sal vaqt o'tgandan keyin qurib qoladi. Buni olib tashlash oson bo'ladi. Shuning uchun mana shu holda kesib qo'ydim. Mana bunisini o'zimga olib qolishni niyat qilgan edim. Bu gulimizni ham yana yangi ochilib kelayotgan gullari bor. Agar ko'rinayotgan bo'lsa, mana shu yangi guli hisoblanadi. Gulimizni oxirgi vaqtlarda mana bu gullari yashil, bu xuddi bargday bo'lib chiqib, mana bu yoqdan yashil rangda chiqib, guli ochilgandan keyin mana shunday qizarib boshlaganlarini ham ko'rdik. Men bularni barg deb o'ylagan edim, yashil bo'lib ochilganligi uchun, va keyin qarasam, qizarib mana hozir ham ko'rishingiz mumkin, to'liq qizarib o'sib ketmagan holi qizarib kelib boshladi. Shunda bildim, gulimizni barg emas, gul ochayotganini o'shanda bilib qoldim. Balki mana bu ochilayotgani ham gulidir. Hozircha aniq emas. Bu gulimizni ko'rsatib o'tdim. Endi bu gullarimizni oziqalari haqida qanaqa klimat yoqadi, bu haqda ham ozgina ma'lumot berib o'taman. Menda 2 xil antirum bor. Mana bu Galanski sorti, mana shu ikkalasi bitta sortdan. Va menda mana bunaqa o'zimizni sharoitimizda o'sadigan bo'yi pastroq antirumum ham bor. Mana bu Galanski sortini men hech qachon tik tushadigan quyoshga qo'ymaganman. Agar tik tushadigan quyoshga qo'ysam, darhol barglarda kuyishlar paydo bo'lgan, egulimiz orqaga ketgan, yomon ahvolga tushib qolgan. Shuning uchun ertalabki soat 9-10 gacha tushadigan quyoshga qo'yib, obeddan keyin umuman quyosh tushmaydigan joyga qo'yganman. Shunaqa derazaga qo'yganman. Mana bu o'zimizdagi, ya'ni xonaki deymizmi buni, o'zimizni iqlimimizga o'rgangan antirumni esa quyosh yaxshigina tushadigan derazamda saqlaganman. Bu antirumni men mana shunaqa kichkinagina bittagina bargi bor edi, boshqa hech narsa yo'q edi. Mana shu kichkinagina bargi borligidan saqlab o'stirib oldim. Ko'rib turganingizdek, mana shu onasi bo'lsa, mana bu yonidan mana yana detka ham bergan, 2-3 ta detka paydo bo'lgan va menimcha mana bu guli bo'lsa kerak, qizarib ochilib kelyapti. Sizga ko'rsatishga harakat qilaman. Agar ko'rinayotgan bo'lsa, mana shu qizil guli hisoblanadi. Gulimizni kichkinagina tuvakda o'stirdim. Bu holga kelish uchun meni anchagina vaqtim ketdi. Pachta 2 yilda mana shu holga keldi. Juda ham tilini topa olmay jinni bo'ldim bu gulni nima qilsam ekan deb. Undan keyin olgan gullarim ham hatto yaxshi tomonga o'zgarish bo'lar edi, lekin bu gulimda hech o'zgarish bo'lmas edi. Oxiri juda ham kam e'tibor beradigan bo'ldim gulimga. Kam-kam suv beradigan bo'ldim. Chanqatib-chanqatib suv beradigan bo'ldim. Har-har zamonda sprey qiladigan bo'ldim va qarabsizki, o'zidan-o'zi yaxshi tomonga o'zgarib, tuprog'ini almashtirib turardim, unumdor tuproq berib turardim va o'zini tiklab ketdi gulimiz. Bugun bu gulimizni
o'zidan ozgina katta bo'lgan tuvakka o'tkazmoqchiman, chiroyliroq tuvakka. Ya'ni mana shu tuvakka mana ozgina farq qiladi 1 santimetrdan. Yonboshlarida joy bor. Mana shu tuvakka ekmoqchiman. Vinoplastni ham tagiga qalin qilib sov oldim. Çünkü gülümüzge cüdeyem katta tuvak şart emas. Penoplastni sosam, mana şu turuşta eksam, şu turuşta katta bola beradi. Bu tuvaklarını almashtirishimdan maksat, mana bu mendagi nabor tuvaklar bular. Keyingi video roliklarimda ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. 4 talik, 3 talik nabor tuvak. Buni olib suvlash sal qiyin bo'lyapti va bir-biriga tegib qolyapti gullarim. Shuning uchun bu tuvakdan bo'shatib, mana bu tuvakka alohida ekib olishni niyat qildim. Hozir mana shu jarayonni ko'rsatib o'taman sizlarga. Birgalikda ekamiz. Birgalikda o'g'itlar berib, dalshi o'stirishda davom etamiz. Birinchi o'rinda gulimizni tuvagidan chiqarib olamiz. Iloji boricha tuprog'ini buzmasdan ekishga harakat qilaman, chunki bu tuprog'ini almashtirganimga holi ko'p bo'lmagan, unumdor tuproqda turibdi va tomirlariga teginib uyg'otib qo'yishni xohlamayapman. Hozir qish fasli bo'lgani uchun, sovuq boshlangani uchun tomirlariga shamol tekkizmaslikka harakat qilaman. Yana ham hozir och bo'lganimizdan keyin bilinadi, chunki oldindan bir narsa deyish qiyin. Qo'limdan kelgancha bezovta qilmaslikka harakat qilaman gulimizni. Tuprog'i buzmay chiqsa, buzmasdan ekib olaman. Xudo xohlasa. Bismillahirrohmanirrohim. Mana. Tomirlari yaxshi ko'rinishda turibdi. Tuprog'ini hali almashtirganimga ko'p bo'lmagan, shuning uchun ham hali juda ham o'sib ketmagan tomirlari. Voy. Mayli chiqsa yo'q. Bo'lganicha qo'ldan kelguncha ekamiz hozir. Hozir endi tuvagimizga tuproq solib olaman. Bismillahirrohmanirrohim. Tuprog'imizga ozgina drevesniy o'g'il aralashtirib olaman. Juda ham kattalarini solmaymiz. Drevesniy o'g'il namlikni oshirib yubormaydi. Ortiqcha suv berib qo'yadigan bo'lsak, namlikni o'ziga tortib oladi va tuproqlarda chirishni oldini oladi. Mana shunday qilib ekib olaman. Uzun tushgan tuproqlarni ham sovib olaman, chunki tuprog'i juda ham yaxshi tuproq edi va o'zini o'rgangan tuprog'i zarar qilmaydi. Mana shunaqa qilib ekib oldik. Yana plastlarni olib tashlaymiz. Tuproqlarni o'ziga sop chiqaman. Gulimizni ekkanimizda mana bu bo'yinlarini yopib tashlamaymiz. Antirum guli bo'yni yopilib qolganini xohlamaydi. Bo'yin degani mana shu joyi, shaytasi. Shu joyini ozgina ochib ekishimiz kerak. Agar juda ham yopib tashlaydigan bo'lsak,
Çırışlar boşlanışı mümkün. Şunun için ilacı boğruca hareket kılalımız. Yapıp taşamazdık ki. Bana orta olar ekip olduk. Gülümüz cüleyim çıralı korunuşta. Kostigmasın. Ozu kiçkine bu sakam. Endi bana tındırılgen su bor mende. Bunge ozgine yantarını kislatası olup yarım litre su bor mende. Şunu yarım koşuk, kiçkine koşukça da yantarını kislatası olup gülümüzge kuyu olamam. Bana yantarını kislatamız ozgine soğulamız yarım koşukça. Mana qoşiqchamizda juda ham kam miqdorda yarım qoşiqcha soldim. Va bunga bilasizmi, bu karnivin. Mana karnivindan ham ozgina savorishni ma'qul deb bildim, chunki gulimizni tomiri juda ham kichkina. Karnivin tomirlarni yaxshi rivojlanishida yordam beradi. Shuning uchun karnivinlik suv quyishga karar kıldım. Bunu ham az gene miktarda osu ko'rsataman. Az gene miktarda sovalamız. Mana orada olar. Az gene. Yasam gene solayayım. Mana şunca yeterli. Bunu ham aralaştırıp gülümüzde kuyup alamız. Yaşlar eritib olishimiz kerak, yantarni kislota darrov erib ketmaydi. Aralashtirib olishimiz kerak shuning uchun. Bo'ldi, endi gulimizga suv quyib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Gulimizni men kecha suvlab olgan edim. Shuning uchun tuproqlari nam bo'lib turdi. Yana hozir quruq tuproq solganim uchun yana ham suv beryapman. Suv beramiz, tagidan suv chiqib ketguncha. Tuvakning tagidan mana suv chiqdi. Yetarli bo'ldi demak gulimiz. Bu gulimizga ozgina sprey qilaman yantarni kislotada. Bu suvni hozir boshqa gullarimga beraman va bunga yantarni kislotada sprey qilamanda buni vannada qoldiraman. Men har doim gullarimni ekkanimdan keyin bir kun vannada qoldiradigan odat chiqardim o'zimga, chunki bir kun vannada qoldirganimda vannani namligi kuchli bo'lgani uchun, nam havo yaxshi bo'lganligi uchun gullarim tezroq o'ziga kelishda davom etyapti. Shuning uchun bu gulimizni ham vannada qoldiraman. Hurmatli kuzatuvchilar, shu bilan bugungi videorolikim o'z nihoyasiga yetdi. Kanalimda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing va keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.